Chap tomonga. Ronaldoga. Ronaldo, oh, Ronaldo. O'la qiyshiq. Qaribsan, uka, bo'ldi. O'zbek bilan o'ynayapsan, uka, bo'ldi, qil endi. Biz senga nima, hani huni odamlarmi deyman, shuncha o'zbek yig'ilib. Menga свисток berib qo'y degani bo'lsanglardi, jahon chempionatidan umidingni uzib ber degani-da u. O'yin qizigandan qizib tandir bo'lyotibdi. O'yin qiziga, oy, yaxshi, yaxshi, halol, halol. Simulyatsiya qilma, uka. Fayzullayev, Fayzullayev o'zini o'ylaydimi yoki tepadi? Tepdi. Gol! Gol! Chap tomondan O'zbekiston hujumda. Dribling bilan. Ух ты, yomon qildi mana shu bola. Yomon qildi. Oh! Yana gol. Sizlar faqat yerkansizlar, ha, Portugaliya? O'zinglar o'ynolmayapsizlar. Portugaliya chichib beryapti, to'g'risi. O'rtada Ronaldoga berildi. Ronaldo birga bir chiqib ketishi mumkin edi, lekin chap tomonga pas berdi. Qariganini sezib chap tomondan kim bu? Bernardo Silva. Birga bir vaziyat. Gol emas. Gol emas. Yo'q. Ey, ey, o'zingdan ketma. O'zingdan ketishma, gol emas. Yo'q, ofsayd deydi u. Ana bilaman men. Ofsayd. Xohlaganinglar qilinglar, lekin ofsayd edi u. Gol emas, hisobga olinmaydi. Ketdi. Voy, voy, voy! Voy! Senga qizil. Dumalatib yubording, diskotan so'qib tashlading-ku o'zbek. Yo'qol bu yerdan, chiqib ket. Unaqa qiliqlaringni qilma, yo'qol. Mana mashinlardan tepa olasizlarmi? Mana mash o'rtadan bitta. Mashina choldi, men bilmayman. Nima yoqqa ketaverdinglar? Mada choldi-ku. Jonli devor, mana mana shu ворота ni yana qo'yib bersak, mana mashaga tikkalagin do'stlaringni, bo'ptimi mana. Teping, jigarim, qani? Qani? Ворота qo'yapti уже. Oy, sal qoldi, sal qoldi. Sal qolishi yoz qoldi, ну mayli.